assalomu alaykum taom uz kanaliga xush kelibsizlar man bugun tovuq oyoqchalarini yangicha uslubda e, pechda pishirib sizlarga ko'rsatib o'taman tayyorlab ko'rmaganlar albatta retseptini yozib olinglar birinchi bo'lib mana tovuq oyoqchalarimizni muzdan eritib olib pichoqda e, ozgina oralarini kesib chiqamiz chunki e, masalliqlarni mazalari kirishi uchun mana endi bunga ziravorimizni sechamiz ziravorimiz ichida hamma yo'q bor tuzgacha bor hmm, kashnushdoni qizartiradigan achchiqlargacha bor hmm, mana hammasiga bir xilda qilib sochib birinchi мариновать qilib olamiz tovuq go'shtimizni endi mana masalliqlarimizni bunga ketadigan masalliqlarimizni bir boshdan to'rg'ab chiqamiz bunga ikki dona piyoz va ikki dona pomidor bularni parra parra qilib to'rg'ab olamiz to'rg'ab tayyorlab oldik mana endi bunga ikki dona bulg'or qalampir qizil va yashil e, rangida tanlab oldim o'zim mana ikki donani bir xilda qilib buni ham tumaloq shaklda to'rg'ab olaman endi kartoshkamiz to'rt dona yetadi buni ham parre pare qilib to'rg'ab oldim gulli pichoqda bir dona limon ketadi buni ham pare pare holda to'rg'ab olaman ozgina har xil ko'katlarimizdan to'rg'ab chiqamiz buni ham mana endi bunga mana suyultirilgan tomatimizni ozgina suv qo'shib oldim tomatga ko'katimiz ichiga solamiz solib yaxshilab aralashtirib olamiz bu qaylasiga ustidan quyish uchun mana endi birinchi bo'lib kartoshkamizni maydaroqlarini tagiga terib chiqamiz bir xilda qilib mana terib olib ustidan mana marinovat bo'lib tayyor bo'lgan tovuq oyoqchalarimizni terib chiqamiz buni buniham ziravorlarimizni ustiga sochib yuoramiz endi mana buni ustiga kartoshkalarimiz qolgan kattaroqlarini oralariga yonlariga zichlab terib chiqamiz Buning ustidan mana bulg'or qalampirimizni chiroyli ko'rinish berib hamma atrofiga yoyib terib chiqamiz buni ham qozonda pishgandan bu pechda pishganini ham mazasi o'zgacha umuman farq qiladi Buni pechda ham tayyorlab ko'ringlar albatta shu uslubda mana endi pomidorimizni ham bir boshdan terib chiqamiz shakli ham buzilmaydi pechda pishirsak mazasi ham o'zgacha bo'ladi mana piyozlarimizni ham har birini orasidan ajratib ajratib hmm, yoyib chiqamiz ustma ust qo'yib mana yoyib oldik endi bunga tabga ko'ra tuz solib solibyoramiz ozgina endi bunga mana maza berish uchun xushbo'y tam berish uchun ozgina limondan ham turg'ab orasiga solibyoramiz bu ham o'zgacha tam berdi albatta albatta shu yerda ketgan masalliqlar hammasidan qo'shishni harakat qilinglar mazasini o'zlaring mana baho berasizlar albatta tayyorlab ko'rsalaring ham shirin va mazali tayyor bo'ldi mana ustiga quyuq tomatimizni quyib yuboramiz ko'katlarimiz mana ichida chesnoklari ham bor mana tagiga mana qaylasi oqigan hech qanaqa tagi ham olmaydi judayam chiroyli va mazali bo'lib tayyor bo'ldi mana taomimiz ham tayyor bo'lgan holi o'zlaring ko'rib baho beringlar sochni mana shakli ham buzilmagan pomidorlarni bolgarlarni hech qaysisini lekin judayam yumshoq pishgan sog' bo'linglar salomat bo'linglar